Men Islomjon Muhammadjonov Obod mahalla fuqarolari yig'inida yosh yetakchi sifatida o'z faoliyatimni olib boraman. Mahallamizdagi har bir yosh bilan suhbatlashish, ularning orzu-umidlari, rejalari bilan tanishish hamda ularni qo'llab-quvvatlash faoliyatining asosiy qismidir. Meni faoliyatim ilk kunini xonadonlarda xatlov qilish orqali yoshlar balansini shakllantirganman. Yoshlar balansi shakllantirilgandan so'ng esa muammoli, ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bo'lgan yoshlarni yoshlar daftariga kiritganman. Hamda ular bilan bugungi kunda tizimli ishlab kelmoqdaman. Ish kunimning asosiy qismini mahallani bir aylanib chiqishdan boshlayman. Yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ular o'rtasida sportni ommalashtirish maqsadida bugun mahallamizda tungi vaqtlarda yoshlar uchun sport to'garaklari o'z faoliyatini olib bormoqda. Ana shunday sport to'garaklari va sportga yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanayotgan mahallamiz iftixori Rahim Muzarovjonni bunga misol qilib keltirish mumkin. Men Rahim Muzarov, Obod mahallada yashayman. Yoshim 22 da. Hozirda paralimpiya sportida klub yo'nalishida qatnashyapman. Sportda ancha yutuqlarga erishdim. Bu yil aprel oyida bo'lib o'tgan O'zbekiston chempionatida faxrli 3-chi o'rinni klub yo'nalishida egalladim va Osiyo o'yinlariga yo'llanmani oldim. Hozirda sentyabr oyida bo'lib o'tadigan Toshkentdagi Grand Prix'ga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Yoshlar yetakchisi tavsiyasi bilan Saxovat va ko'mak jamg'armasidan 12 million so'm pul mablag'ini oldim. Bu mablag'larni o'zimga kerakli bo'lgan sport anjomlariga sarfladim. Hozir bizga berilgan yoshlarga berilgan imkoniyatlarda juda ham bir xursandmiz. Shunaqa imtiyozlar berilyaptiki, oldin bunaqa imkoniyatlar berilmaganda, avvalambor nima deydi, prezidentimizga rahmat deyman. Undan tashqari hokimiyatdagilarga rahmat deyman. Hayotga intilishimizga yordam bergan insonlarga rahmat deyman. Trenerlarimga, ota-onalarimga, yonimda yaqin insonlarimga rahmat deyman. Mahallamdagi ishsiz hamda migratsiyadan qaytgan yoshlarni bandligini ta'minlash maqsadida hurmatli yurtdoshimiz tashabbuslari bilan tashkil etilgan ochiq auksion orqali 10 nafar yoshga 15 sotlikdan ijara asosida 10 yilga yerlarni ajratib berdik. Men Dostonov Ulug'bek Obod mahallada yashayman. Yoshim 22 da, vaqtincha ishsizligim sababli yoshlar daftarida turar edim. Shu sababdan mahallamiz yetakchisi menga bandligimni ta'minlash maqsadida 10 yilga ijara asosida 15 sotlik yer majoni ajratdi. Men bu yerga Vadil hududida malina eng ko'p ekiladigan ekin turi bo'lgani sababli uni ekdim. Orasidan unumli foydalanish maqsadida makkajo'xori ekdim. Olib borgan xatolar natijasida 12 nafar mahallamizda istiqomat qilayotgan yoshlar tadbirkorlik sohasiga o'z qiziqishlarini bildirgan edi. Ittifoq 2 ko'chasida istiqomat qiladigan Rahmiddin va Maylaxon ismli qizimiz esa yoshlar daftari orqali ko'mak olib, bugun tadbirkor sifatida o'z faoliyatini boshladi. Hurmatli yurtboshimiz sharofatlari bilan biz yoshlarga keng imkoniyatlar eshigi ochilmoqda. Orzuingizni bilan cheklanib qolinmayapti. Orzu qilsangiz kifoya, hammasi amalga oshirilyapti. Men masalan umuman o'zim sexochaman yoki haqiqatdan konditor bo'lib ketaman yoki buni shunaqa bo'ladi deb men o'ylamaganman, faqat orzu qilganman. Orzu qilgandan keyin bular hammasi yoshlar yetakchisi ko'magi asosida hokimlik, o'sha mahalla idoralari shularning ko'magi asosida amalga oshdi va bularga o'zim ham, shaxsan o'zim, ota-onam, oilam, yaqinlarim minnatdorchiligini bildirib ham qolaman. Mahallamizda ishsiz, ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bo'lgan yoshlar bilan cheklanib qolmasdan, yani oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan yoshlar bilan ham tizimli ishlar olib borilmoqda. Ularga birgina misol, mahallamizning Kuktosh ko'chasida istiqomat qiladigan Tilaboy va Jamilaxonning ham 50% miqdorda to'lovga attraksionmalari oliy ta'lim muassasasiga o'tkazib berildi. Men Tilaboy va Jamilaxon, yoshim 23 da, Obod mahallasida istiqomat qilaman. Joriy yilda 4-chi kurs bosqichini tamomladim. Kontrakt asosida o'qiganligim sababli mahalla yetakchisi bizga yordam berdi. Har bir insonning hobbisi bo'lishi mumkin. Men ishdan bo'sh vaqtlarimda grafik dizayn bilan shug'ullanaman. Yetakchilik faoliyatimgacha ham asosiy daromadim grafik dizayndan bo'lgan. Hozir bu zamonaviy kasbga qiziqish bo'lgan yoki qiziqish bildirgan mahalla yoshlariga o'z hunarimni ham o'rgatmoqdaman. Mana mahallamdagi eng katta maqsadlarimdan biri
Yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishga qaratilgan yengil konstruksiyali 5 tashabbus markazini qurish. Bu markaz ichida tikuvchilik ustozi, hamda IT xonasi, bu kafe, undan tashqari yonida workout maydonchalari o'z faoliyatini mahalla yoshlari uchun olib boradi. Mahallamdagi 508 nafar yoshni taqdiri menga bog'liq ekan, bu menga o'zgacha ruh hamda mas'uliyat yuklaydi. Hurmatli yurtboshimiz bizga bergan vakolatdan samarali foydalanib, ularni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularni turli sohadagi muammolarni hal etishga bor kuch-g'ayratimni safarbar etaman.